بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پیغمبر صلى الله عليه وسلم نسبة صحابي كرام شو درجة محبت حتى كي بزدر تصور <applause> هم قلع علمي unga oxirigacha yeta olmaymiz kelinglar mana shu so'zlarimizni sahobi ikromlarning hayotlarida bo'lgan ba'zi bir voqealar bilan o'rganib o'taylik sahobi ikromlar rivoyat qiladilarki bir kishi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga kelib ya rasululloh qiyomat qachon dedilar payg'ambarimiz alayalotu vassallam aytdilarki sen qiyomatga nima tayyorlading yo rasululloh namozimning ko'pligi ro'zam sadoqatlarim bilan hech narsa deya olmayman lekin olloh va uning rasuliga bo'lgan muhabbatim bor dedilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bo'lsalar unga javoban anta ahbabta sen kimlarni yaxshi ko'rsang kimlarga muhabbat qo'ygan bo'lsang shular bilan birga bo'lasan dedilar yonlarida turgan sahobi ikromdan so'radilar yo rasululloh bizlarchi pay'ambarimizvassallam aytdilarki sizlar ham xuddi shundoq sahobi ikromlar aytadilar mana shu kunda shu darajada xursand boldik bo'ldikki shu darajada shod bo'ldikki buni hech kim tasavvur qila olmaydi ha azizlar haqiqatdan ham inson o'zini yaxshi ko'rgani mehri tushgani o'zi sevgani muhabbat qo'ygani bilan nafaqat bu dunyoda balki oxiratda ham birga bo'lishni orzu qiladi havas qiladi ansoriylardan bir zot keldilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallam huzurlariga lekin u zotni yuzlarida qandaydir xafachilik mahzunlik bir ozgina bo'lsada g'am tashvishga botganlik ko'rinib turar edi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam so'radilar ey falonchi nima uchun g'amginsan nima tashvishing bor ye rasululloh bir narsani o'ylab tashvishga botdim xafaman nimani o'ylading qani o'ylagan narsangni aytchi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga shundayligi zot kelgan sahobi ikrom o'zlarini xafaliklarini mahzunliklarini sababini bayon qildilar ya rasululloh biz shu yerda qachon xohlasan sizga nazar solamiz qachon xohlasak siz bilan birga bo'lamiz siz bilan hamsuhbatmiz siz bilan soyadek ergashib yuramiz qadamba qadam birgalikda hayot kechiryapmiz hamzamonmiz lekin o'ylab qoldim kunlar kelib bir kuni siz rafiqul aloga rihlat qilganingizda nabiylar va rasullar bilan birga bo'lganingizda biz nima qilamiz mana o'sha ayriliqni ko'z oldimga keltirib xafa bo'lyapman magzun bo'lyapman noumid bo'lyapman dedilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga ham bu savol birinchi marta berilayotgan ekan u zot ham chuqur tafakkurga ويحاولوا البطلاء جاءوا براء ما دلال فرعا الله سبحانه وتعالى ترفضا وحي نازل بولد من يُتِعِ الله والرسول فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالسِّدِّيقِينَ وَالشُّهَادَاءِ وَالصَّالَحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رفيق صدق الله العظيم كم الله ورسول إطاعت إتساء bas ana o'shalar olloh ne'mat qilib bergan zotlar nabiylar siddiqlar shahidlar va solihlar ila birgadirlar va ular qanday ham yaxshi rafiqdurlar deydi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tezlik ila bir kishini jo'natdilar haligi odam birozgina ketib qolgan ekan orqasidan borib bashorotni yetkqazdirdilar ha azizlar sahobi ikromlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga shu darajada muhabbatli edilarki ular ushbu muhabbatsiz hayotni tasavvur qila olmas edilar ular hayotning mazmuni yashashdan ko'zlangan maqsad tiriklik va butun vujud borliq hamma hammasi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamnin muhabbatlari o'shanga bog'liq bo'lgan narsa sifatida tasavvur qilar edilar shuning uchun ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan ayni muhabbat to'g'risida va shunga tegishli bo'lgan masalalar to'g'risida o'nlab hadis sharblar vorid bo'lgan necha necha sahoba ikromlar kelib aynan xuddi shunga o'xshash bir holatlarni payg'ambarimiz alayhialotu vassalamdan so'raganlar rabi i ibn kab al aslamiy roziyallohu anhu aytadilarki bir kuni men rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan birgalikda tunadim tunda kechasi u zotni nima xizmatlari bo'lsa hammasini tayyorladim va hattoki tahoratlariga suv ham tayyorlab berdim shunda u zot so'ra dedilar ani ya rasululloh jannatda sizni rafiqingiz bo'lishni istayman payg'ambarimiz alayhisalotu vassalam bundan boshqa narsani emasmi dedilar men yani, yo'q ya rasululloh dedim shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki undoq bo'lsa seni o'zing menga ko'p sajda qilish ila yordam bergin dedilar mana bu hadis sharfda ma'lum bo'ladiki azizlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbat u zotni yaxshi ko'rishlik mehr oqibat quruq so'z emas balandparvoz she'rlar nazmlar emas to'qilgan afsonalar rivoyatlar hikoyatlar bilan emas balki amal bilan bo'lar ekan u zotning sunnatlariga og'ishmasdan itoat etib amal qilish bilan sunnatni hayotga tadbiq etish bilan va sunnat bilan hayotni bezash bilan bo'lar ekan ha azizlar haqiqatdan ham sahobi ikromlar quruq so'zdagi faqatgina nazariy ma'lumotlarnigina o'zda mujassam qilgan insonlar emas edi ular eshitgan har bir buyruq har bir qaytariqqa og'ishmasdan amal qilar va hayotga tadbiq etar edilar shuning uchun ham u zotlar tirikliklaridayoq ko'pchiliklari jannatning bashoratini chiptasini qo'lga kiritdilar va payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana shular to'g'risida bashorat berganlar azizlar bizlarchi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga nisbatan muhabbatimiz qay darajada u zotning sunnatlariga amal qilyapmizmi muhabbat qanday o'lchanadi o'zi u zotni sevamiz deb davo qilamizu shu davoimizda haqmizmi rostgo'ymizmi buni bilishimiz uchun o'zimizni o'zimiz bir taftish qilib ko'raylik tasavvur qiling agar o'zimizning xohish idrokimiz shaxsiy bir ehtiyojimiz biror bir ishimiz bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlari qarama qarshi kelib qolsa bir biriga zid kelib qolsa biz o'zimizning xohishimiz istagimizni tanlaymizmi yoki unga qarshi bo'lgan shariat ahkomi bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlarini tanlaymizmi agar bordiyu biz haqiqatdan ham o'z xohishimiz istagimiz niyatlarimiz maqsadlarimiz orzu havaslarimizni bir chetga surib payg'ambarimiz sollalohu alayhi vasallamnin sunnatlarini tanlay olsak shunda biz sadoqatli ummatmiz rasulullohni sevamiz rasulullohni yaxshi ko'ramiz ota onamiz farzandlarimiz butun borlig'imiz vujudimiz butun dunyo har hamma narsa payg'ambarimiz sollollohu alayhi vassallamni muhabbatlaridan keyin turadi desak ana shunda biz rostgo'y bo'lamiz shunda inshaalloh biz oyati karimada aytilganidek qiyomat kunida nafaqat oddiy bir jannat balki jannatning eng to'risidan joy olib nabiylar siddiqlar shahidlar va solih insonlar bilan birga bo'lishlik baxtiga muyassar bo'lamiz buning uchun esa imkoniyat bor har birimizda imkoniyat bor biz shu bugun bilan yashaylik kechagi kun o'tdi ertangi kun qaysi birimiz uchun keladi qaysi birimiz uchun kelmaydi buni allohni o'zi bilguvchidir azizlar bugungi kun mavrudi sharif kunlari bugungi kun robiyal avval oyining kunlari soatlari daqiqalari buni g'animat bilib payg'ambarimiz sallalohu alayhi vasallamning hayotimizdan tobora yo'qolib borayotgan amaldan qolib borayotgan sunnatlarni qayta tiriltiraylik hayotga tadbiq etaylik va mana shunda ummatman deb davo qilsak balki arzir hazrati bilohi roziyallohu anhuni hayotlarini o'rgangan bo'lsalaring yaxshi bilasizlar u zot payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomga bo'lgan muhabbatlarining samarasi o'laroq u zotning vafotlaridan keyin madina shahrini tark etdilar nima uchun tark etganligini sababi esa u zotni o'zlari aytadilar men madina shahrini rasulullohsiz tasavvur qila olmayman madina shahrining har bir burchagi har bir ashyosi menga rasululloh sallallohu alayhi vasallamni eslatib turadi men <mim> buni rasulullohsiz tasavvur qila olmayman shuning uchun bu yerda olmayman chiday olmayman sabr olmayman deb madinani tark etib chiqib ketdilar biror bir yumush bilan zarurat bilan madina shahriga kelib qolsa sahoba ikromlarni qalblari osmonu falakka ko'tarilar shod bo'lar edi hazrati biloldan ey bilol bir azon aytib bergin hammamiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni davrlarini bir eslashaylik bir xotiralaylik deb hammasi iltimos qilar edilar hazrati bilod roziyallohu anhu ozon aytadigan joyga ko'tarilib ollohu akbar deganlarida butun sahobi ikromlar dodi faryod qilib yig'lashar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam xuddi qaytib kelganlaridek tasavvur qilar o'zlarini eng o'sha saodatli insonlar sifatida ko'rar va payg'ambarimiz alayhilot vassalomni sog'inganliklarini u zotga tezroq erishish intiqligida ekanliklarini izhor qilishar edi hazrati bilodning ovozlarini eshitib bir birlarini tabriklashar edi azizlar sahobi ikromlar payg'ambarimiz alayhissalotu vassallamga ana shunday muhabbatli bo'lganlar bizlarchi bizlar ham albatta imkoniyatimiz bor payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni ko'ra olmagan bo'lsakda u zot bilan hamzamon bo'la olmagan bo'lsakda lekin u zotning qoldirgan meroslari hammasi bus butunligicha bizlarga yetib kelgan qolaversa alloh subhanaa taolo oyat kalimasida o'zi aytdiku payg'ambarimiz alayhisatu vassalom hadis shariflarida ham al almar ma ahabba kishi o'zi sevgani bilan o'zi yaxshi ko'rgani bilan birga bo'ladi dedilarku bizlar hozirda ham aynan payg'ambarimiz alayhialotu vassalomni sevsak yaxshi ko'rsak u zotning sunnatlarini hayotga tadbiq etsak amal qilsak albatta bu dunyoda yetishmagan ne'matlarimiz bu dunyoda yetishmagan qanchadan qancha fazilatlar barokotlar rahmatlarga inshaalloh qiyomat kunida jannatda erishamiz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bilan ham suhbat bo'lishlik u zotning muborak jamollariga termilib turishlik va jannatdagi barcha ne'matlarga erishamiz sahobi ikromlar bo'lsalar rasululloh sollallohu alayhi vassallamning muhabbatlari oldida hattoki jannatning ne'matlarini nazarlariga ilmadilar so'ra deganlarida men jannatda bo'layin demadilar balki sizni yaxshi ko'raman siz bilan birga bo'lishni xohlayman dedilar mana bu haqiqiy sadoqatli ummatning muhabbati edi bizlarga ham alloh ana şunday muhabbetlerden nasip eylesin.